Setora haligi ovqatlarni yapsizmi? İlyos akam, gamburger olib kelgandilar. Ha, tushunarli. İlyos keldimi? Qanaqalar, az jivotir oz ovqat pishadi. Ha, ober yesa yetdi. Ha, oyijon, muzlatgichda kimdir lavashimi, gamburgerimi o'shani turibdi. Yusufjon shuni ko'rib qolgan. Endi birov narsasini qana qilib olib beraman? Opamga xafa bo'ldim. Bunaqa nafsi buzuq kelinni ko'rmaganman. Hay, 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 sit.